Chiroqni qancha yoqsang ham onang yo'q. Baribir yorug' bo'lmaydi. Odil! Menga yordam berasanmi? Yordam beraman. Otam ikkalamizga Samaragacha bilet qancha? O'zingni jinnilikka solishni bas qil. O'zingni go'llikka solma. Pul qani? Pul qani deyapman. Qanaqa pul? Kimdir seni kutishi qandoq yaxshi. Zamzam bilan bo'lishganing uchun chin dildan rahmat. Axir Zamzam musulmonlar uchun muqaddas suv. Men oyimni juda ham sog'indim. Iltimos, qo'yib yuboring. Katta rahmat. Baqirish shart emas. Quloqchindan eshitiladi. Sen meni kechir. Boya qo'pollik qildim. Esi pastroq dedim. Aslida biz esi pastmiz.